mamlakatimizda <imitation> yetishtirilgan meva sabzavotlarni eksport qilish ular uchun yangi bozorlarni ochish muhim masalalardan hisoblanadi bu borada o'zbekistonning xorijiy davlatlardagi elchixona va konsulliklarining ahamiyati katta mamlakatimiz eksport rivojiga ko'maklashib kelayotgan o'simliklar karantini davlat inspeksiyasiga o'zbekistonning xorij davlatlardagi ga yaqin favqulodda va muxtor elchilari tashrif buyurib soha yuzasidan kelgusi rejalarini belgilab olishdi o'tgan 2020 yil mobaynida jami 2 million 86 ming tonna karantin ostidagi mahsulotlar eksport qilindi va ularga jami 122 yuz yigirma ming sakkiz yuz fitosanitariya sertifikati rasmiylashtirib berildi shuningdek 26 ta davlatga 99 turdagi mahsulot eksporti uchun karantin ruxsatnomalari olindi 52 ta davlatga barcha turdagi qishloq xo'jaligi mahsulotlarini fitosanitariya sertifikati asosida eksportga yuklash bo'yicha kelishuvlarga erishildi aytish joizki bunday ko'rsatkichlarga erishishda o'zbekistonning xorijdagi vakolatxonalari o'rni ham sezilarli albatta uchrashuvning dastlabki qismida o'zdav karantin inspeksiyasi tomonidan eksport geografiyasini kengaytirishga qaratilgan say harakatlar hamda ularning natijalari maxsus videorolik taqdimotlar orqali namoyish etildi ushbu yig'ilishdan ko'zlangan maqsad eksport geografiyasini yanada kengaytirish o'zbekiston respublikasi chet el vakolatxona vakillari hamda o'zdav karantin inspeksiyasi o'rtasidagi hamkorlikni yanada mustahkamlashdan iborat shuningdek eksport bo'layotgan qishloq xo'jaligi mahsulotlarini chet el fitsanitar talablariga rioya etilishi hamda import bo'layotgan qishloq xo'jaligi mahsulotlarini o'zbekiston fitsanitar talablariga rioya etilishi to'g'risida takliflar kiritildi uchrashuv davomida karantin inspeksiyasining yefito uz avtomatlashtirilgan axborot tizimini chet el fitsanitar tizimlariga integratsiyasi to'g'risida kelishib olindi shundan so'ng yig'ilganlar ye fito avtomatlashtirilgan axborot tizimining ishlash jarayoni bilan yaqindan tanishishdi ushbu tizim ishga tushgach qishloq xo'jaligi mahsulotlari eksport import jarayonlarining onlayn nazorati yo'lga qo'yilgani endilikda esa o'simliklar karantini va himoyasi bo'yicha xalqaro konvensiya ye fito tizimiga muvaffaqiyatli integratsiya qilinishi natijasida o'zbekistondan 128 ta davlatga eksport import uchun onlayn tarzda hujjatlar almashinuvi olib borilayotgani haqida ma'lumotlar berildi eksport hamda import qilinadigan qishloq xo'jaligi mahsulotlarining fit sanitar holati ularga xavf solishi mumkin bo'lgan zararli organizmlarning tekshiruv diagnostikasi qanday tahlil qilinishini ko'rish maqsadida markaziy karantin laboratoriyasiga qisqa tur tashkil etildi tadbir so'ngida elchilar eksportga mahsulot yuklanuvchi avtotransport vositalarining chegarada turib qolishining oldini olish maqsadida ishlab chiqilgan sayyor laboratoriyani ko'zdan kechirishdi